paypoqqa mas tortish to'g'risi menga ham yoqadi, ochig'ini aytsam. Kimga yoqmaydi? Shuni ketib bundoq qilib ketaversiz. Safarda sunnat o'qimaslik menga ham yoqadi. Juda yoqimlida bu. Tasavvur qiling, shuni farzni o'qib ketaversiz, sunnat o'qimasiz. Shuni oyog'ini yechib paypoqqa mas tortib ketaversiz. Kimga yoqmaydi bu? Ko'ryapsizmi? Shunaqangi uslub bilan kimlardir miyasini aynityapti bular. Shuning uchun biz kelinglar Alloh taolodan yordam so'ragan holatda harakat qilaylik. Alloh bizni shunaqangi zanolat yo'llarga boshlab qo'ymasin. Duo qilaylik Parvardigor. Bu joyda gapirilgan gapga avvalo o'zim amal qilay va eshitgan hammamiz birdek chiroyli amal qilishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Xalqimizni Allohim Parvardigor adashtirib qo'ymagin. Mustaqim yo'lda o'zing bardavom qilgin va mustahkam qilgin. Dinimizga xizmat qilayotgan ustozlarimizdan o'zing rozi bo'lgin, adashtirmagin, o'zing panohingni asragin. Islom diniga quvvat bergin, islom diniga xizmat qilayotganlarga o'zing nusrat bergin. Vatanimizni, yurtimizni tinch qilgin, osuda qilgin.